Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Aka, Gentra mashinasi muborak bo'lsa. Rahmat. Xo'p, akajon, qayerdan keldingiz? O'zingizni tanishtiring. Toshkent viloyati Qo'ychirchiq tumanidan keldim. Aha. Ertalab keldim. Xo'p. Mana kechqurun Xudo xolisi. Mashina chiqitotdi. Chiqitotdi. Qanaqa bo'ldi jarayon? Ish jarayonlari qanaqa bo'ldi akajon? Hammasi yoqdimi o'zingizga? Qanaqa avtosalon haqida qayerdan eshitdingiz? Internetdan ko'rdim. YouTube'danmi, Instagram, Telegram? Instagram'da ko'rib qoldingiz, aka jonim. Xo'p, nomer, notarius, hammasi avtosalonning o'zida joylashgan. Ko'rdingiz aka o'z ko'zingiz bilan. Hammasi rost ekanmi o'sha internetda ko'rganlaringiz? Hamma narsa shu yerda hal bo'libdi. Ha, shu hammasi shu yerda hal bo'ldi. Ko'rganlaringiz hammasi rost ekanmi aka? Rost. Xalqimizga siz maslahat bera olasizmi bizani? Siz avtosalonimizni. Kelinglar, olinglar, minglar mazza qilinglar. Mana poli qo'shib berishyapti. Tanirovkalari bor. Aksiyaga qatnashdingizmi aka? Ko'rdingiz, aksiyaga bu bizani xo'sh 15-yanvardan 21-martgacha bitta Damas, ikkita Umra va 20dan ortiq maishiy texnika buyumlari o'ynalyapti. Xudo xolasa sizni ham hozir qo'shamiz, barabanga o'zingiz taylaysiz. Bo'ldi. Mashina yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin akajon, xursand bo'lsangiz bo'ldi akajonim. Rahmat. Rahmat aka, yaxshi yetib oling.